Assalomu alaykum tengdoshlar. Mening ismim Abdusalom. Men Target Education o'quv markazida onlayn ingliz tili speaking kursida o'qiyman. O'qituvchim Avaz Botirov. Ustozim speaking chiqarish shadowing sistemasida foydalanib o'rgatadilar. Bu sistema haqida fikrim very good. Boshlangan paytdan speaking darajam 20% edi. Hozir 2-chi oy tugamoqda, gapirishni boshladim. Juda zo'r ekan shadowing sistemasi. Unda boshqa ustozlarga ham borganman. Faqat reading, faqat haligi o'qish bo'lgan. Bu sistemada bo'lsa, speaking ko'proq bo'lar ekan. Oldin grammatika bilar edim, gapira olmasdim edim. Mana hozir shadowing sistemasi qo'llab gapirishni boshladim. Bu uchun rahmat.